Assalomu alaykum aziz muxlis. To'yga bir oy bo'lmagan TikToker Parizoda homiladormi? Blogerning kuzatuvchilari shunday taxmin qilgan. TikToker Insta blogger Parizoda Usmonova Instagram sahifasida homiladorligi haqidagi mishmishlarga oydinlik kiritdi. Parizoda avval charchagani sabab ko'chaga chiqishni ham yoqtirmayotganini aytib, o'z sahifasida ko'rinish bergan. U mashinada yursa ko'ngli aniyotganini ta'kidlab o'tgan. Shu sababli uning kuzatuvchilarini blogerni homilador deb o'ylagan. O'sha video sabab ko'pchilik TikTokerning direktiga xabar to'ldirib yuborgan. Aktrisa hozircha homilador emasligini aytgan. U yangilik bo'lsa xabar berishini ham ta'kidlab o'tgan. Parizodaning so'zlariga ko'ra, uning o'zi hali bola. Eslatib o'tamiz, avvalroq Parizoda bilan sevishgan Amir unga atalgan videoni e'lon qilgan edi. U shu mavzuda vayn olgan. Videoda avval Amir xafa holatda ko'rinish bergan, biroq keyin vayn hazil tariqasida olinganini bo'lishib bo'lgan. Video oxirida esa Amir benom guruhining sen baxtli bo'l qo'shig'idan parcha qo'ygan. Mazkur lavha ostida esa tushungan tushundi deb izoh qoldirgan. Deyarli barcha izohlarda bu video Parizodaga atalgani aytilib o'tgan. Amir ham mazkur izohlarga like bosib buni inkor etmagan, shuningdek ayrim kuzatuvchilar Vayn Parizodaning mahallasida olinganini bildirgan.